الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xo'p aziz birodarlar, bugungi o'tadigan navbatdagi eslatmamiz bu. Musulmonlar o'zaro ixtilof qilgan vaqtda qanaqa odob bilan bir-birlariga nisbatan muomalada bo'lishi kerak. Mana shu haqida o'tamiz. Ya'ni ummatda musulmonlar va xossatan mujohidlar. Zero Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Jobir roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Inna min ahabbikum ilayya va aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum akhloqa deganlar. Yani mana bu hadis Hasan hadis, yani İmam Termiziy rivoyat qilgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, sizlarda menga qiyomat kunida eng suyumliklaringiz va majlis jihatidan, o'tirish jihat joy jihatidan menga eng yaqiningiz, xulqingiz eng go'zal bo'lganingiz deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni xulqingiz qancha go'zal bo'lsa, shuncha siz majlisga yaqin bo'lasiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan yaqin o'tirishlikka va suyumli ham bo'lasiz. Va xulqingiz qancha xunuk bo'lsa, shuncha uzoq bo'lasiz degan narsa kelib chiqadi. Mana bu hadisda mafhumul muxolifasidan. Xo'p, shuning uchun, ya'ni bizlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hamma holatda, barcha holatda qanaqa muomala qilishdi, o'zlari o'rnak bo'lib bizga ko'rsatib berganlar. Ya'ni Muhammad alayhisalom o'zining xulqini o'rganadigan bo'lsak, hamma holatda biz ana shu qanaqa qaysi qanaqa qilsak husnul xulq bo'ladi degan insonda savol tug'ilishi mumkin-da. Har bir holatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zini tutgan mavqiflari bor. Shuni o'rganib chiqish kerak-da va Muhammad alayhisalom qanaqa o'zini tutgan bo'lsa, mana shunday tutishli kerak bo'ladi. Xo'p, demak, mana shunday, ya'ni odob talab qilinadigan amallardan biri bu, ya'ni bugungi kunda ko'p uchraydigan holatki, ya'ni musulmonlar ko'p birikasi bir-birlari bilan ixtilof qilayotganligini. Ixtilof qilayotgan. Mana bu holatda top islomiy odoblar qanday bo'ladi? Siz bu yerda Abu Ubayda al-Maqdisi rahimahulloh, Alloh subhanahu va taolo shahodatini qabul qilsin bu kishini, bir qancha odoblarni keltiradi. Xo'p, mana shularni zikr qilamiz. Demak, ixtilof vaqtidagi birinchi odob, ya'ni musulmonlar bir-birimizga ixtilof qilsak, birinchi odob at-tajarrudu lillah va adamu ta'assub lirra'yi. Ya'ni faqat Alloh subhanahu va taologa yolg'izlanish va ra'yingizga ta'assubni yo'q qilishlik. U nima degani u? Ya'ni xolis bo'lish degani. Masalan, ikkalamiz tortishib qoldik, diniy masalada bahs qilayotganda xolis bo'lish. Ya'ni Alloh uchun, ya'ni mana shu hozir ikkalamiz bir masalani bahslashayotgan bo'lsak, qanaqa qilib bo'lsa bu birodarni yengish bo'lish kerak emas men maqsadim. Qanaqa qilib bo'lsa ham buni ustamay g'olib bo'lishing kerak. Kechasi bilan o'qimagan kitoblarimni o'qib chiqib, hujjatlar to'plab ish qilib, buni ustamay g'olib bo'lishim emas. Balki men nima qilishim kerak? Xolis bo'lishim kerak. Agar haq menda bo'lsa, haqimni bayon qilaman. Agar uni hujjat kuchli kelib, haq undan bayon bo'ladigan bo'lsa, men qabul qilishim kerak bo'ladi. Va mana bu u insonning kibri yo'qligiga dalolat qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kibr nima deganda batorul haq deganlar, haqni tan olmaslik degan. Biladi haqni, bilib tur tan olmaslik bu kibr deganlar. Demak, ana shu birinchi, demak, odob xolis bo'lishi kerak bo'lar ekan. Va fikrga adamu ta'assub deyapti, mutaassib bo'lishi kerak emas. Ya'ni yo'q meniki to'g'ri, yo'q meniki to'g'ri, meniki to'g'ri, yo'q meni domlamiki to'g'ri, yoki meni ota-bobom to'g'ri deb turaverish kerak emas. Ochiq oyat hadisga, sahih hujjatlarga xilof kelyaptimi? Ya'ni o'zingizning fikringizga to'g'ri kelmasa-da, ota-bobangizga to'g'ri kelmasa-da, yoki ustozlaringiz agar mana shu masalada xato qilgan bo'lsa-da, kechishingiz kerak bo'ladi. Agar qarshingizda hujjat turgan bo'lsa. Mana Imom Shofiy rahimahulloh aytadiki, bu kishining ixlosiga e'tibor bering. Agar men qachoniki bir munozara qiladigan bo'lsam, dedi, men orzu qilib turamanki, qarshimdagi odamning hujjati kuchliroq bo'lsa, men uni qabul qilsam, dedi. Ya'ni menga havas emaski faqat uni ustidan g'olib bo'lsam. Ya'ni men maqsad bu yerda bu musobaqa emaski, deyapti, bu g'olib bo'lishlik masalasi emas bu. Bu shariat bu narsa, deyapti. Ya'ni haqqimda bo'lsa shunga ergashishlik. Shunga bo'yinsin, taslim bo'lishlik. Shuning uchun dedim, men bahs qilganda u to'g'ri bo'lsa, men mayli men shunga ergashaman deb turaman, deyapti. Ya'ni mana shunday tushunchada bo'lishimiz kerak hammamiz. Ya'ni qanaqa qilib bo'lsa ham oldindan boshda niyat qilmaydi, men uni yengiman degan niyat qilish kerak emas. Uni agar hujjat kuchli bo'lsa, men qabul qilaman degan o'yda turishimiz kerak. Mana shunday fikrda inson xato qilsa ham Alloh taolo uni kechiradi, deyapti. Lekin o'zi niyati boshidan o'zi qanaqa qilib bo'lsa men g'olib bo'laman degan o'yda bo'ladigan bo'lsa, tortishib yengilmasa, shu yengilib qolsa o'zini yo'qotib qo'ygan odamlar bo'ladi-ku. Shu yengilish kerak emas-da gapdan. Bu ko'cha gap emaski, bu shariat islomiyani oddiy bir ko'cha gaplari emaski bu. Ya'ni sizni ra'yingizga qarab bo'ladigan, ya'ni nafsingizga qarab bo'ladigan. Bunda siz xohlamasangiz-da, lekin sizga qaralmaydi, hujjatingizga qaraladi. Nafsingiz xohlamasa-da taslim bo'lishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu birinchisi, demak, xolis bo'lishi kerak ekan. Endi ikkinchi odob allayinu fil qawli.
sözde muloyim bo'lishlik, yumshoq muomalada bo'lishlik. Ya'ni bahs qilayotgan, munozara qilayotgan odamingiz bilan chegaradan chiqib ketmagan holatda, fahsh so'zlarga o'tib ketmagan holatda va bir-biringizga ya'ni chegaradan chiqadigan, ya'ni beodobona so'zlarni ishlatmagan holatda bahs qilishlik. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, va qulul linnasi husna. Insonlarga go'zal gapiringlar dedi Alloh taolo. Xo'p, mana bunda İmam Qurtubi aytadiki, mana bu oyat sharhida, mana bu oyatda Alloh subhanahu va taolo makorimul axloqqa, go'zal xulqiga Alloh taolo mu'minlarni targ'ib qilyapti dedi. Ya'ni shuning uchun dedi, siz bahs qilayotganingizda ro'bara deya turgan odamingiz bilan deyapti, fosiq bo'lsa ham hatto deyapti. Yaxshi bo'lsa ham, fosiq bo'lsa ham, siz bir haqingizni munozara qilayotgan bo'lsangiz, u siz bilan munozara qilayotgan bo'lsa, haqqa yetishlik uchun siz u bilan kulgan holatda, tabassum qilgan holatda va muloyim so'zlar bilan deyapti, u bilan bahs qilishingiz kerak bo'ladi. Garchi fosiq bo'lsa ham, garchi kofir bo'lsa ham hatto deyapti. Ya'ni u siz bilan munozara qilayotgan bo'lsa. Shuning uchun munozara o'rnida bo'lsa, lekin min g'ayri mudahana, mudahanasiz deyapti. Mudahana deb, ya'ni tilga olamalik buni botiliga yoki bid'atiga roziligingiz bildirib qo'ymaysiz, deyapti. Ya'ni uni farqi yetishlik kerak, daqiq bor holatda bu holat. Ya'ni siz u bilan muloyim gapirishligi bilan siz bildirib qo'ymaysiz, uni botiliga siz roziligingizni ham bildirib qo'ymang. Ya'ni siz kulishingizdan yoki siz uni tabassumona yoki mazaxona, ya'ni sekin kulimsirab gapirishingizdan endi shuni qolmasinki, men to'g'ri ekanman deb qolmasin. Uni aniq bilyapsizki, undagi kufr bor yoki shirk bor yoki unda bid'at bor, ha? Unda aniq adashish kerak shu masalada. Sizga gapirayotgan vaqtingizda, demak, mudohara bo'lmasin. U o'ylab qolmasinki, demak, men to'g'ri ekanman deb. Lekin shu bilan birgalikda qo'pollik ham qilmang, deyapti. Chiroyli, shuni o'rtasini ushlashingiz kerak. Ya'ni siz shunday unga kulimsirab, chiroyli tabassum bilan, chiroyli muomala, shirin gaplar bilan muomala qilasiz, deyapti. U sizdan lekin tushunib qolmasin. Lekin noto'g'rilikni aytib turing, deyapti. Yani mana shunday holatda demak nima qilish kerak? Zero Alloh subhanahu va taolo Musa bilan Harun alayhimassalomga kelasiga Alloh salom bo'lsin aytganidiki, faqula lahu qawlan layyina. Fir'aunga muloyim gap gapiring deganida. Gapiringlar, shirin gap gapiringlar, yumshoq gapirishingizni gapiringlar deb Alloh taolo aytganida. Buni sharhida aytayaptiki, ulamolar gapiruvchi odam Musa bilan Harun afzal emas deyapti. Endi bu xitob qilinayotgan odam, qarshisidagi odam Fir'aundan ko'ra yomonroq emas deyapti. Demak, ya Fir'avndan ko'ra yomonroq emas, pastroq odammi? Bo'libami musulmonmi? Bo'libami muhojir mujohidmi? Demak, u bilan yumshoq munozara qiling, deyapti. So'zingizda yumshoq munozara qiling. Xo'p, endi mana shu o'rinda o'rinli savol tug'ilishi mumkinki, biz ba'zi o'rinda yumshoq nima muomala qilsiz, bu haqda qabul qilmayapti-ku deyish mumkinda. Desa bunga bir hadis keltiriladiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatni 3 ta o'rinda va'da qilgani, shundan bittasi kishi haq bo'lib turib haq bo'lib turib deyapti, tortishuvni bas qilsa, unga jannatdan Alloh taolo uy berishini ruxsatdan kafolatni berganlar. Jannatdan uy berishini kafolatni berganlar. Xo'p, mana shu hadisi sharhida aytilganidiki, o'sha hadis sharhida, ya'ni degan haqni yetkizganingizdan keyin deydi, shu hikmatni yetkizgandan keyin bo'ldi siz ketaverasiz deyapti. U qabul qilmasam siz bo'yningizni soqit qildingiz deyapti. U bilan janjal qilmasdan ketishingiz, mana shu siz u degan emaski deydi, siz haq bo'lib turib tortishuv tashlashingiz degani umuman bir uni botiliga bid'atni rad etmaysiz deganasi emas u deydi. Shu mana shu odobga rioya qilgan holatda yetkazasizda, keyin siz nima qilasiz, ketaverasiz deydi. Agar johillik qilsa, siz johillik qilmaysiz. Mana buni mana shunday tushunishimiz kerak bo'ladi deydi. Albatta inson ba'zida ehtirosga berilganda bu o'zimizda ham sodir bo'lgan xatolar, masalan, ayniqsa inson qoni qizgan vaqtda, yoshli vaqtlarda yoki yani ilmga yangi kirgan vaqtlarda insonlar dinga kirmayotganini ko'rib, dinga amal qilmayotganini ko'rib, dinga mukammal amal qilmayotganini ko'radi, ehtirosga, jazibaga berilib nima qiladi? Chegaradan chiqib ketib qolinadi. Qattiq gaplar gapirib yuboriladi. Va buni salbiy taraflarini ham ko'rganmiz. Ya'ni buni to inson o'zi boshi urilmaguncha ba'zilar tushunmaydi yoki ba'zilar eski tajribali insonlar yoki ahli ilmlarning nasihati bilan mana bu narsalarni qabul qiladi. Demak, chiroyli ikkinchisi, demak, ana shunday chiroyli gapirishlik kerak bo'lar ekan. Muloyim gapirish kerak bo'ladi. Xo'p, uchinchisi, endi uchinchi odob bu husnul zanni, yaxshi gumon. Chiroyli gumon qilish. Siz ana shu munozara qilayotgan vaqtda birodaringizga nisbatan yaxshi gumonda bo'lib turishingiz. Ya'ni uni maqsadi faqat meni ustimdan g'olib bo'lish bo'lyapti yoki u men bir adovati bor degan tushunchaga kelishi kerak emas. Yaxshi gumon qiling, u meni birodarim haqqi yo'llamoqchi. U birodar meni jahannamdan qutqarishni xohlayapti. U birodar meni bid'atchi bo'lib qolmasligimni xohlayapti. U birodar meni sunnat ushlashligimni xohlayapti deb birodaringizga nisbatan yaxshi gumonda bo'ling deyapti. Ya'ni shayton ana shunaqa mana shu o'rinda ham yomon gumonlar deb kelib turib deyapti, adovat deb keladi. Haqiqatda gohida ba'zi bir insonlarga qalbingizdan unga siz sunnat yetkazishni xohlaysiz, qalbingizdan biror bir haqiqat yetkazishni xohlaysiz, lekin shayton unga boshqacha tarjima qilib beradi.
Go'yoki siz adovatingiz bilan shu dinda adovatni yetkazyapti deb o'ylab qoladi-da. Qasdni olyapti deb o'ylab qolishi mumkin. Va holanki unaqa bo'lmaydi. Shuning uchun deyapti, yaxshi gumon qilish kerak bo'ladi. Sa'id ibn Musayyib aytadiki, menga dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalardan ba'zi birodarlarimdan menga xat keldiki dedi. Ular xatlarda shuni yozgan ediki dedi. Birodaring haqida doim yaxshi gumonda bo'lgan. Ya'ni ehtimolli bir gapni gapiryaptimi? Yaxshi gapni ham gumon qilsa bo'ladi, yomon gapni ham. Faqat yaxshisini gumon qilgin deb yozgan dedi. Yaxshi tarafini gumon qilgin deb. Bu demek 3-chi odob, demak yaxshi gumonda bo'lishlik, yaxshi gumon qilishlik. 4-chi odob adamu raf'i sawti fi hali nusubil xilof. Ixtilof vaqtida ovozni baland qilmaslik, baqir chaqir qilmaslik. Alloh taolo vaqud min sawtika, ya'ni ovozingdan un qusminhu, ya'ni ovozingdan pasaytir degan. Ovozingni pasaytir deb Alloh taolo Qur'on Karimda aytgan. Ya'ni baland gapirishdan qaytargan. Hatto ovozlarda eng xunigi eshik ovozi degan oyat bor, hatto Luqmon surasida. Ya'ni baland ovozlarda gapirishdi. Bu yaxshi emas bu. Bo'lib ham xossatan ayollar. Ayollarni baqir chaqir qilishligi umuman yaxshi emas. Ya'ni ayollarimizni ham shunasini ko'p kelishimiz kerak bo'ladi. Va endi bu yerdagi holat endi demak, ana shu munozara vaqtida ham ovozni baland qilmagan holatda odob bilan gaplashishlik kerak bo'lar ekan. Endi lekin narik da'vat tablig'iy bilan mana bu munozaraning farqi bor. Ya'ni da'vat vaqtida sizdan salom xuddiki jangga chiqib ketayotganda qizlar ketib qattiq da'vat qilar dedi-ku. Ya'ni bu ham sunnat o'zi aslida. Ya'ni shijoat bilan, ya'ni nima bilan da'vat qilishlik. Bunasa ham bor. Ya'ni u vaqtda siz baland-baland gapirasiz, insonlar da'vatlaringizni eshitishligi uchun. Lekin mana bu o'rin u baland o'rin gapiradigan o'rin emas. Bu o'rin munozara o'rini. Bahs o'rini. Mana bu vaqtda demak, mana shunday bahs qilish kerak bo'ladi. Xo'p, keyingi 5-chi odob. Endi ba'zi ixtilofli masalalar bo'ladiki, siz masalan, sizda ochiq oyat hadis hujjat turadi, qarshisida odam ochiq uniki bid'at bo'ladi yoki ochiq uniki zalolat yoki gunoh bo'ladi. Mana bu o'rinda unga siz nima qilmaysiz, kelishmaysiz unga. Aytib o'tganimizdek, unga yetkazasiz, qabul qilmasa ham shunday endi undan nima qilasiz? Endi u bilan tortishib bahs qilasiz, lekin unga rozi bo'lmay turasiz uni nimasiga. Lekin ammoki deyapti, qarshisida odamning ham hujjati bor. Shunday ba'zi ixtilofli masalalar borki, masalan bitta oyat, bitta hadis, lekin uni tushunishda ulamolar ikki xil tushungan. Biri uni boshqacha bunday tushunib, biri bunday tushungan, masalan. Ixtilof emas, ikkalasining ham hujjati kuchli. Masalan, oddiy bir misol oladigan bo'lsak, qon najosatmi, najosat emasmi? Shunday hujjatlar keltiradiki, ulamolar najosat deganlar. Siz buni najosat deb o'ylab qolasiz. Masalan, to'rala ayma, to'rala mazhab imomlari najosat degan. Endi yana shunday hujjatlar keltiradiki, ba'zi ulamolar, ya'ni siz undan siz buni najosat emas deb o'ylab qolasiz. Shunday oyat hadis, bitta oyatdan o'zlari hujjat chiqarishadi. Bitta oyat sharhlashadi. Lekin shuni endi ijtihod qiladi. Mana bu holat nima bo'ladi? Agar mujtahid ijtihod qilsa, to'g'ri topsa ikkita ajr, xato qilsa bitta ajr. Demak, ikkalasiga ham ajr bor. Chunki ikkalasi ham to'g'rini topish qasd qilgan va ikkalasi ham ochiq bir oyat hadisga qarshi chiqayotgan yer yo'q. Chunki ta'vili bor bu narsa. Ikkalasi ham hujjati bor. Mana bunday o'rinda deyapti, tenglik berishlik qarshisidagi odamga. Garchi siz uni fikrini xolamasiz-da, aytaylik bu kishi masalan, nima qon deyapti, najosat deyapti. Men demayapman aytaylik. Masalan, bu kishining mazhabida nima bo'ladi? Qon najosat. Lekin hujjati ham bor hadis. Menda masalan, menda hujjat borki, najosat emasligiga. Shunda nima qilaman? Kel, talashaman, bahslashaman deyapti. Chiroyli boyiga odoblarga rioya qilgan holat, lekin oxirida, "Men birodar, sizning hujjatingiz bor, inshaalloh shu ajrni olasiz, umid qilaman" deyib, men ham qilaman. Ya'ni bir-birimizga nisbatan, ya'ni bu g'ilg'ashliksiz chiqishi kerak bo'ladi. Ikkala taraf bir-birini iqror qilish kerak bo'ladi, deyapti. Ikkinchi tarafni, bitta taraf ikkinchi tarafni ahli bid'atga chiqarib yubormaslik kerak. Ahli bid'atga chiqarib yubormaslik kerak bo'ladi dedi. Hattoki mana shu o'rinda bir misol keltiramiz, masalan, katta ulamolar orasida biri bo'lgan nimani keltirsak, o'zim bir fatvolarda bir nimani o'qiganman. Imom Alboniy nimadan keyin rukudan turgandan keyin samiyallohu liman hamid deymiz, shunda qo'lda bog'lashlik haqida. Buni adashtiruvchi bid'at degan. Buni qilguvchilar ham ahli bid'at deb o'rganda bu kishi. Shu ma'noda gapirgan, xatoroq gap gapirgan. Najdiy olimlar deb u Saudiyadagi olimlar nazar tutayotgan, shunga shu bid'atga fatvo beradi ular deb bid'atga chiqarib yuborgan. Adashtiruvchi bid'at deb. Shu savol Shayx Usaymingga berilgan, Ibn Usaymingga berilganda u kishi Alboniy tarafdan shuni aytilganligini aytganda, bu degan bu kishi o'ziga yarashmaydigan gapni gapirgandek qildi degan dedi o'sha aytgan shu narsani. Ya'ni bu munozara o'rnida degan. Ochiq bir oyat hadis bor bo'lgan o'rinda va uni degan sharhida ixtilof bo'lib turgan vaqtda degan, ha, yana uni bosh bir uni sharhlariga boshqa bir hadislar bo'lib turganda ijtihod o'rni bo'lib turgan hadislar bo'ladi. Sarohatan hadislar bo'ladi, endi ijtihod o'rinlari bo'ladi. Ijtihod o'rni bor bo'lib turgan o'rinda ikkinchi bir taraf ikkinchi tarafni deydi, ahli bid'atga chiqarishi, uni qilayotgan ishni bid'atga chiqarishligi bu yaxshi emas bu dedi. Bu ulamolar odobidan emas deb turib, shu yerda bir tanqid qilib o'tadi-da Alboniyda shu nimasini. Shundan ham bir nima qilgan edim-da, ya'ni ibrat olsak bo'ladi shu masalada ham. Mana xalaflarni ham e'tibor beradigan bo'lsangiz, Shayx Islom mana Ibn Taymiy aytadiki,
qanchadan qancha tarixda ham deydi birodarlar deydi qanchasi bir-biri bilan munozara qilgan deydi. Ya'ni musulmonlar, ustoz shogirdlar, musulmonlar birodarlar bir-biri bilan munozara qilgan, lekin bir-biri bilan adovat bilan ajralmagan deydi. Mas sahobalar davrida Abdulloh ibn Mas'ud bilan Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ikkalasi ham olim bo'lgan, ulamolardan bo'lishgan. 100 tadan oshiq masalada bir-biriga xilof chiqishgan ekan. Lekin shu bilan birgalikda bir-birini nihoyatda hurmat qilishardi ekan. Chunki ular shaxsiy masalada bilishmaganda, diniy ijtihod qilishga harakat qilishgan, lekin bir-biri bilan yana yaqin bo'lavergan. Lekin bugungi kunda Alloh taolo jaholat shu darajaga yetdiki, hattoki masalan Abu Hanifa rahmatoallohi mazhabidagilar Imom Shofiyga iqtido qilmaydiganlar bor. Yoki Imom Shofiydagilar deb g'uluv ketganlari borki, Abu Hanifaga nima qilmaydi. Hatto ba'zi joylar shu darajaga borgan ekanki, Shofiydan qiz olsa bo'ladimi yo'qmi degan Abu Hanifa mazhabidagi odamlar bo'lgan ekan. Shofiydan qiz olsa bo'ladimi bo'lmaydimi desa, ba'zilar aytgan ekan, bo'laveradi huttaligi nimani masalan xristian ayollar ular ahli kitoblarda hukmida olsa bo'laradi degan ekan hatto. Shu darajaga borishgan ekan. Ya'ni jaholat shu darajada. Hatto qiblalarni masalan bittasi qibla masalan qiblalarni mehroblarda alohida qo'yib olgan degan matchlarni ham eshitganmiz hatto. Ya'ni bir avval u Hanafi deganlar keladi, keyin Shofi deganlar keladi. Bu jaholat bu narsalar. To'rala mazhab ahli sunna va jamoatdir. To'rala mazhab. Shu masalada hushyor bo'lish kerak bo'ladi. Mana Abu Hanifa rahmatullohi alayhi o'zi ham qaradigan bo'lsa, shogirdlar Imom Yusuf bilan Abu Muhammad ko'p masalada qarshi chiqadi. Mana hidoyani o'qiganlar biladi masalan-da. O'zimiz zotda hidoya bo'lsa, muxtasar bo'lib o'qisa, boshqa kitoblarda o'qisa, ko'pida qachon qarasangiz, ko'p nimasida qarshi chiqadi. Lekin biror marta eshitib yozilmaganki, Abu Hanifa shogirdlarni o'qib yuborganligi. Borsanglar o'qib yubordim demagan. Lekin shogirdlari ham unaqa beodoblik qilmaydi, lekin diniy masala bu shaxsiy qizi emas-da u sizga. Ustozingiz noto'g'rini to'g'ri desa ham, hop deb turadigan narsa emas. Noto'g'ri deb bilsin, noto'g'rini aytishingiz kerak. Bu yerda qarshisidagi odam haq bo'lish kerak emas. Shu masalan siz ro'pro'z odam haq diniy masalada munozara qilsa, undan bu beodoblik deb qabul qilish kerak emas. Shu narsani ham tushunib olish kerak edi vatandagi ota-onalar, masalan, yosh kattalar, ustozlar bizda shuna tushuncha o'qiganki, shogirdlar yoki yoshlar ular bilan bitta bahs qilib qolsa diniy masala beodob bo'lib ketsa bu yoshlar deydi. Bu beodoblik emas. Ya'ni sizga masalan dunyoviy masalalarda beodoblik qilsa, haqiqatan bu tanqid bo'lar narsa. Lekin diniy masalada sizga yosh bo'lsa ham haq deytkisa qabul qilish kerak bo'ladi. Masalan men chaqqo deyotgan bo'lsam, masalan 10 yillik mujohid bo'lsam ham, lekin 5 yil kirgan bola kelib turib, ustoz yoki mujohid deb turib, siz aka shunaqa siz chaqqolingiz bilan yasir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytargan bundan desa, men bora yo'qolsang qachon kelgansan o'zi? Tirmizga kelib olib menga aql o'rgatasan deyishligim bu kibr bo'ladi bu narsa. Yana haqda qabul qiladigan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Dinimizning komilligini qarayki, mana bu odoblarga rioya qiladigan bo'lsak, haqiqatan kayfiyatlarimiz tushmagan holatda, ya'ni munozara ham chiroyli tugagan holatda chiqib ketiladi. Va ko'p birodarlardan ko'rasizki, mana shu munozara qiladi, munozaradan keyin ko'p chiqib boshlari qolib, ya'ni shu majlisdan bezilib qolib chiqib ketasiz. Ya'ni shunday holat. Ya, hammasi bu dinimizga komil amal qilmaganligimizdan. Lekin hozir quyida aytib o'tilgan hammani shu odoblarga amal qiladigan bo'lsak, demak chiroyli holat bo'ladi. Chiroyli jamlanamiz, chiroyli ajralamiz va keyin ham oramizda g'ilg'ashlik qolmaydi. Xo'p, Alloh subhanahu va taolo mana shunday go'zal xulqlar bilan xulqlanishni nasib qilsin va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan qiyomat kunida u kishiga eng suyumlik va majlis jihatdan yaqin bo'lgan insonlardan qilsin bizlardan ham.